Bugun men pensiya oladigan har bir inson, ota-onasi yoki yaqinlari pensiyaga chiqqan har bir oila uchun juda muhim masalani tushuntirib beraman. Gap 1 avgustdan pensiyalar yana oshirilishi, ikkinchi indeksatsiya bo'lishi. Bu oshish kimlarga taalluqli bo'lishi va eng muhimi, odamlar qaysi holatlarda pulni to'liq ololmay qolishi mumkinligi haqida ketadi. Bu ma'lumotni e'tiborsiz qoldirmang. Chunki bir qarashda oddiy ko'ringan o'zgarish oilaning oylik budjetiga bevosita ta'sir qiladi. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki men bunday mavzularda oddiy tilda, lekin huquqiy va amaliy jihatdan aniq tushuntirish berib boraman. Men avvalo eng ko'p berilayotgan savolga javob beraman. Pensiya oshirilsa, hammaning pensiyasi bir xil miqdorda ko'payadimi yoki har kimniki alohida hisoblanadimi? Mana shu joyda ko'pchilik adashadi. Pensiya oshirilishi deganda hamma odamning pensiyasiga bir xil, masalan 1000 so'm qo'shiladi degan ma'no kelib chiqmaydi. Odatda indeksatsiya foiz asosida bo'ladi yoki eng kam pensiya. Bazaviy hisoblash miqdori, nafaqa va ayrim ijtimoiy to'lovlar alohida tartibda ko'rib chiqiladi. Shuning uchun bir odam taqvon 1000 so'm ko'proq olsa, boshqa odam 1000 so'm ko'proq olishi mumkin. Kimning pensiyasi oldindan yuqoriroq bo'lsa, foizli oshishda uning qo'shimcha summasi ham ko'proq chiqadi. Oldin qanday edi? Avvallari pensiya va ijtimoiy nafaqalar asosan yil davomida bir marta oshirilishi odatiy holdek qabul qilinardi. Odamlar yil boshida yoki ma'lum bir farmon chiqqan paytda pensiya miqdori o'zgarishini kutardi. Lekin narxlar, kommunal to'lovlar, dori-darmon, oziq-ovqat va kundalik xarajatlar tez-tez o'zgarib turgani uchun bitta indeksatsiya ko'p oilalarga yetarli bo'lmay qolardi. Ayniqsa yolg'iz yashaydigan pensionerlar, nogironligi bo'lgan fuqarolar, o'quvchisini yo'qotgan oilalar va asosiy daromadi faqat pensiyadan iborat bo'lganlar buni juda sezadi. Endi nima o'zgaryapti? Asosiy o'zgarish shundaki, 1 avgustdan boshlab pensiya miqdorlari qayta ko'rib chiqilishi kutilayotgan bo'lsa, bu ikkinchi indeksatsiya sifatida ko'riladi. Men bu yerda juda muhim ogohlantirish beraman. Har doim yakuniy va majburiy ma'lumot rasmiy hujjat. Prezident farmoni, hukumat qarori yoki pensiya jamg'armasi e'lon qilgan tartib asosida tasdiqlanadi. Shuning uchun odamlar Telegramdagi mish-mishlarga emas, rasmiy manbalarga qarash kerak. Ammo pensiya indeksatsiyasi haqida gap ketganda tayyorgarlikni oldindan ko'rish juda muhim. Chunki hujjatlaringizda xatolik bo'lsa, pulingiz kechikishi yoki noto'g'ri hisoblanishi mumkin. Men pensiya oshishini oddiy misollar bilan tushuntiraman. Tasavvur qiling, bir pensioner hozir 1.200.000 so'm pensiya olyapti. Agar indeksatsiya masalan 10% bo'lsa, uning pensiyasi 1.200.000 so'mga ko'payadi va yangi miqdor 1.320.000 so'm bo'ladi. Boshqa bir pensioner 2 million so'm olsa, xuddi shu 10%da uning pensiyasi 200.000 so'mga ko'payadi va 2.200.000 so'm bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, foiz bir xil, lekin qo'shimcha pul har xil. Yana bir misol. Onaxon 900.000 so'm atrofida yoshga doir pensiya oladi. Yolg'iz yashaydi. Dori-darmoniga oyiga 2.5 so'm, oziq-ovqatga 500.000 so'm. Kommunal to'lovlarga 1.5 so'm sarflaydi. Agar pensiya 90 yoki 10.000 so'mga oshsa, bu pul katta boylik bo'lmasligi mumkin, lekin dorini vaqtida olish yoki qarzdorlikni kamaytirishga yordam beradi. Shuning uchun indeksatsiya faqat raqam emas, real hayotda nafas rostlash imkoniyatidir. Endi boshqa holatni olaylik. Bir otaxon 35 yillik ish stajiga ega, pensiyasi 1.800.000 so'm. U turmush o'rtog'i bilan yashaydi. Turmush o'rtog'i ham pensiya oladi. Agar ikkalasining pensiyasi oshsa, oilaviy daromad bir oyda 2.000 yoki 300.000 so'mga ko'payishi mumkin. Bu pul bir oila uchun gaz, elektr, suv va bir qism oziq-ovqat xarajatini yopadi. Demak, pensiya oshishi alohida shaxsga emas, butun oilaning iqtisodiy holatiga ta'sir qiladi. Kimlar e'tiborli bo'lishi kerak? Birinchi navbatda yoshga doir pensiya oluvchilar, chunki ular asosiy guruh hisoblanadi. Ikkinchi guruh nogironlik pensiyasi oluvchilar. Bu fuqarolarda xarajat ko'pincha oddiy pensionerlarga qaraganda yuqoriroq bo'ladi, chunki davolanish, reabilitatsiya, maxsus vositalar va doimiy tibbiy nazorat kerak bo'lishi mumkin. Uchinchi guruh o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilar. Bu yerda oila a'zolari soni, voyaga yetmagan farzandlar, o'qiyotgan farzandlar va boshqa shartlar muhim bo'ladi. To'rtinchi guruh esa ijtimoiy nafaqa oluvchilar. Ya'ni pensiya tayinlash uchun yetarli ish staji bo'lmagan yoki alohida ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolardir.
kimlar xavotir olmasligi mumkin? Agar sizning pensiyangiz bank kartangizga muntazam tushayotgan bo'lsa, pasport ma'lumotlaringiz yangilangan bo'lsa, yashash manzilingiz to'g'ri bo'lsa, sizdan qo'shimcha hujjat talab qilinmagan bo'lsa, odatda indeksatsiya avtomatik amalga oshiriladi. Ya'ni har bir pensioner alohida ariza yozib, pensiyamni oshirib bering deb bo'lishi shart bo'lmaydi. Lekin bu hamma holatda beparvo bo'lish mumkin degani emas. Chunki ayrim pensiya ishlarida eski ma'lumotlar, noto'g'ri staj, mehnat daftarchasidagi xatolar yoki bank kartasi muammolari bo'lishi mumkin. Men ko'p uchratadigan holatlardan biri shuki, odam pensiya miqdorini tekshirmaydi. Har oy kartaga pul tushadi, u shunchaki yechib oladi. Lekin bir oy kelib qo'shnimniki oshibdi, menikida o'zgarish yo'q deb hayron qoladi. Bunday paytda avvalo hisobotni ko'rish kerak. Pensiya qaysi asosda hisoblangan, oxirgi oshirish qachon qo'llangan, qarzdorlik yoki ushlab qolish bormi, katakok hisob raqamida texnik muammo yo'qmi, shular aniqlanadi. Endi juda muhim nuqtaga kelamiz. Pensiya oshirilishi hamma to'lovlarga bir xil ta'sir qilmasligi mumkin. Masalan, yoshga doir pensiya, nogironlik pensiyasi va boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi alohida tartibda hisoblanadi. İjtimoiy nafaqalar ham alohida ko'rib chiqilishi mumkin. Ayrim ustamalar, kompensatsiyalar yoki qo'shimcha to'lovlar esa asosiy pensiya miqdoriga bog'liq bo'lishi yoki bog'liq bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun odamlar faqat umumiy xabarga qarab, meniki aniq shuncha bo'ladi deb hisoblab qo'ymasligi kerak. Yana bir nozik masala bor. Pensiya oshgan oyda pul qachon tushadi? Agar 1 avgustdan oshiriladi deyilsa, bu hammaning kartasiga aynan 1 avgust kuni yangi summa tushadi degani emas. To'lov jadvali hudud, bank, pochta, moliyalashtirish grafigi va texnik jarayonlarga qarab farq qilishi mumkin. Kimdadir oyning boshida, kimdadir o'rtasida, kimdadir odatdagi pensiya kuni keladi. Shuning uchun birinchi kuni pul tushmasa, darhol vahima qilish kerak emas. Lekin odatdagi muddatdan ancha kechiksa, albatta aniqlashtirish kerak. Yana shunday holat bo'ladi. Pensioner bank kartasini almashtirgan, lekin yangi hisob raqami tegishli tizimda to'liq aks etmagan bo'ladi. Natijada pensiya kechikadi. Ba'zan karta muddati tugagan bo'ladi. Ba'zan odam boshqa hududga ko'chgan, lekin doimiy yashash manzilini yangilamagan. Ba'zan pasport ID karta bilan almashtirilgan, lekin ma'lumotlar hamma joyda mos kelmaydi. Bularning hammasi pensiya to'loviga ta'sir qilishi mumkin. Men yana bir keng tarqalgan xatoni aytaman. Ayrim odamlar pensiya hududi oshgandan keyin kommunal, qarz yoki aliment bo'yicha ushlab qolishlar ham ko'payganini ko'rib, pensiyam oshmadi deyishadi. Aslida asosiy pensiya oshgan bo'lishi mumkin, lekin undan qonuniy ushlab qolish bo'lsa, qo'lga tegadigan summa kamroq seziladi. Masalan, pensiya 1 ming so'mga oshdi, lekin oldindan qarzdorlik bo'yicha oyiga 10 ming so'm ushlab qolinayotgan bo'lsa, odam faqat 7 ming so'mlik farqni ko'radi. Shuning uchun qo'lga tushgan pul bilan hisoblangan pensiya miqdorini adashtirmaslik kerak. Yana bir masala, ishlaydigan pensionerlar. Ko'p odamlar ishlayotgan pensionerning pensiyasi oshadimi yoki yo'qmi deb so'raydi. Amaldagi tartibga qarab ishlaydigan pensionerlarga pensiya to'lashda cheklovlar bekor qilingan yoki ayrim holatlar alohida tartibga solingan bo'lishi mumkin. Shuning uchun ishlayotgan pensioner ham o'z holatini tekshirishi kerak. Agar odam rasmiy ishlasa, ish beruvchi tomonidan ma'lumotlar to'g'ri topshirilganmi? Soliq va ijtimoiy ma'lumotlar tizimda aks etganmi? Bular keyingi qayta hisob kitoblarga ta'sir qilishi mumkin. Pensiya hisobida ish staji ham juda muhim. Ba'zi odamlar bir necha yil ishlagan, lekin mehnat daftarchasida yozuv noto'g'ri, muhtushmahan korxona nomi o'zgargan yoki arxiv ma'lumoti yo'q. Bunday holatda pensiya tayinlangan bo'lsa ham, keyinchalik qo'shimcha staj tasdiqlansa, pensiya qayta hisoblanishi mumkin. Indeksatsiya esa mavjud pensiya miqdoriga qo'llanadi. Demak, avval pensiya noto'g'ri yoki kam hisoblangan bo'lsa, oshish ham o'sha kam baza ustiga qo'llanadi. Bu juda muhim. Masalan, fuqaro aslida 30 yil ishlagan, lekin hujjatlarda 24 yil staj tasdiqlangan. Pensiya 1.300.000 so'm chiqqan. Agar bo'lgan 6 yil staj arxiv orqali tasdiqlansa, pensiya qayta hisoblanib, masalan 1.500.000 so'mga chiqishi mumkin. Shundan keyin indeksatsiya ham yuqoriroq miqdorga nisbatan qo'llanadi. Natijada odam nafaqat bir martalik farqni, balki har oy ko'proq pensiya olish imkoniyatini qo'lga kiritadi. Endi men nima qilish kerakligini aniq aytaman. Birinchi qadam, pensiya miqdoringizni tekshiring. Bank kartangizga qancha pul tushganini ko'rishning o'zi yetarli emas. Siz pensiya jamg'armasi bo'limi, davlat xizmatlari
markaziy yoki tegishli elektron xizmatlar orqali pensiya ishingizdagi asosiy ma'lumotlarni aniqlashingiz kerak. Sizning pensiyangiz turi qanday, hisoblangan asosiy miqdor qancha, ustamalar bormi, ushlab qolishlar bormi, oxirgi indeksatsiya qo'llanganmi? Shularni bilib oling. Ikkinchi qadam, hujjatlaringizni tartibga keltiring. Pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, bank kartasi ma'lumotlari, mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomalari, nogironlik bo'yicha tibbiy hujjatlar, o'quvchisini yo'qotganlik holatida qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomasi, o'qish joyidan ma'lumotnoma kabi hujjatlar kerak bo'lishi mumkin. Hamma hujjat ham hammaga kerak emas, lekin sizning holatingizda qaysi biri muhimligini oldindan bilish foydali. Uchinchi qadam, agar pensiya oshmagan bo'lsa, darhol og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. Men har doim yozma murojaat qilishni maslahat beraman. Murojaatda ism familiyangizni, pasport yoki ID ma'lumotlaringizni, yashash manzilingizni, telefon raqamingizni, pensiya turini va zavolingizni aniq yozing. Masalan, 1 avgustdan pensiya miqdorlariga qo'llangan indeksatsiya mening pensiyamga tatbiq etilgan yoki etilmaganini, tatbiq etilgan bo'lsa, yangi hisob-kitob miqdorini, tatbiq etilmagan bo'lsa, sababini yozma ravishda tushuntirib berishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Shunda sizda rasmiy javob bo'ladi. 4-qadam, qo'shnining pensiyasi bilan o'zingiznikini to'g'ridan-to'g'ri solishtirmang. Bu juda katta xato. Ikki odam bir xil yoshda bo'lishi mumkin, lekin staji, ish haqi, pensiya turi, ustamalari, nogironlik guruhi qaramog'idagi shaxslar avvalgi qayta hisob-kitoblari butunlay boshqa bo'ladi. Qo'shni 200 ming so'm ko'proq oldi, men esa 100 ming oldim, demak meni aldashdi degan xulosa har doim ham to'g'ri emas. Solishtirish uchun avvalo hisoblash asoslarini ko'rish kerak. 5-qadam. Agar sizda qo'shimcha ish staji bor deb o'ylasangiz, arxivga murojaat qiling. Eski korxona yopilgan bo'lsa, uning hujjatlari arxivda bo'lishi mumkin. Korxona nomi o'zgargan bo'lsa, voris tashkilot ma'lumot berishi mumkin. Mehnat daftarchasidagi yozuv noaniq bo'lsa, buyruq nusxasi, ish haqi vedomosidir, shaxsiy varaqa, ma'lumotnoma yordam berishi mumkin. Bu ish biroz vaqt oladi, lekin pensiyani butun umrga oshirish imkonini berishi mumkin. 6-qadam. Bank kartangizni tekshiring. Karta muddati tugamaganmi? Hisob raqam faolmi? SMS xabarnoma ishlayaptimi? Ilovada pul tushumi ko'rinyaptimi? Shularni tekshiring. Ayrim keksalar karta ishlatishni farzandlariga topshiradi va o'zi real tushumni bilmaydi. Men bu yerda ehtiyot bo'lishni tavsiya qilaman. Pensiya shaxsiy daromad, uni kim yechayotgani, qancha qolayotgani, qaysi kuni tushayotgani pensionerning o'ziga ham ma'lum bo'lishi kerak. 7-qadam. Firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Pensiya oshishi haqidagi xabarlar chiqqanda ayrimlar telefon qilib, pensiyangizni oshirib beramiz, karta raqamingizni, SMS kodini ayting deb aldaydi. Hech qachon SMS kod hech kimga aytmang. Pensiya jamg'armasi yoki bank kodini sizdan maxfiy kod so'ramaydi. Agar kimdir pul evaziga pensiyangizni tez oshirib berishini aytsa, bu juda shubhali. Rasmiy tartibda indeksatsiya avtomatik yoki hujjat asosida amalga oshadi. Yashirin to'lov talab qilinmaydi. 8-qadam, oilada keksalar bo'lsa, ularga yordam bering. Ko'p otaxon onaxonlar davlat xizmatlari markaziga borishga qiynaladi, telefon ilovasidan foydalana olmaydi, ariza yozishda xato qiladi. Farzandlar, nabiralar, yaqin qarindoshlar ularga hujjatlarni tekshirishda, navbat olishda, bankdan ma'lumot olishda yordam berishi kerak. Bu faqat pul masalasi emas, bu keksalarning huquqini himoya qilish masalasi. Men alohida aytib o'taman, ayrim toifadagi to'lovlar pensiya indeksatsiyasi bilan bir vaqtda, lekin boshqa formula bo'yicha o'zgarishi mumkin. Masalan, kam ta'minlangan oilalarga beriladigan yordam, bola parvarishi nafaqasi, nogironlik bo'yicha ayrim to'lovlar, parvarish puli yoki kompensatsiya to'lovlari alohida qarorlar bilan belgilanadi. Shuning uchun pensiya oshdi degani barcha ijtimoiy to'lovlar avtomatik xuddi shu foizga oshadi degani emas. Yana bir istisno. Agar pensioner chet elda bo'lsa yoki uzoq vaqt davomida pensiyasini olmagan bo'lsa, to'lovni davom ettirish yoki tiklash alohida tartibda bo'lishi mumkin. Ba'zan shaxsning tirikligini tasdiqlash, yashash joyi bo'yicha ma'lumot, vakolatnoma yoki boshqa hujjatlar talab etiladi. Ayniqsa pensiyani boshqa odam ishonchnoma orqali olayotgan bo'lsa, ishonchnoma muddati va rasmiyligi tekshirilishi kerak. Nogironlik pensiyasi oluvchilar uchun tibbiy qayta ko'rik muddati muhim. Agar nogironlik muddati tugagan, lekin qayta ko'rikdan o'tish kechikkan bo'lsa, to'lovda uzilish bo'lishi mumkin. Indeksatsiya bor yo'qligidan qat'i nazar,
asosiy huquqiy maqom tasdiqlanmagan bo'lsa, muammo chiqadi. Shuning uchun nogironlik guruhi muddati TMI xulosasi yoki tegishli tibbiy hujjatlarning amal qilish vaqtini tekshirish kerak. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasida ham nozik jihatlar bor. Farzand voyaga yetgan bo'lsa, lekin kunduzgi ta'limda o'qiyotgan bo'lsa, o'qish joyidan ma'lumotnoma talab qilinishi mumkin. Agar ma'lumotnoma o'z vaqtida topshirilmasa, to'lov to'xtashi yoki kamayishi mumkin. Keyin odam pensiyam oshmadi deb o'ylaydi. Aslida uning huquqini tasdiqlovchi hujjat yangilanmagan bo'ladi. Yana muhim masala ortiqcha to'langan pensiya. Agar oldin hujjatda xato bo'lib, odamga ortiqcha summa to'langan deb topilsa, keyingi oylar pensiyasidan ushlab qolish masalasi chiqishi mumkin. Bunday holatda ham indeksatsiya qo'llansa-da, qo'lga tegadigan pul kamayishi mumkin. Shuning uchun rasmiy javobni o'qib, nima uchun ushlab qolish bo'layotganini aniqlash zarur. Men pensiya indeksatsiyasining iqtisodiy sababini ham oddiy tilda tushuntiraman. Odamlarning oylik xarajatlari yil davomida bir joyda turmaydi. Bozorda yog', un, go'sht, guruch, sabzavot narxi o'zgaradi. Dorixonalarda dori narxi oshishi mumkin. Kommunal to'lovlar, transport, xizmatlar, kiyim-kechak ham oilaviy budjetga bosim beradi. Pensiya esa belgilangan daromad bo'lgani uchun pensioner bozor narxiga moslashishga qiynaladi. Indeksatsiyaning maqsadi shu bosimni yumshatish, ya'ni pensionerning xarid qobiliyatini imkon qadar saqlab qolishdir. Lekin men ochiq aytaman, pensiya o'sishi xarajatlarni butunlay yo'q qilmaydi. Agar pensiya 100 yoki 1000 so'mga oshsa, bu pulni reja bilan ishlatish kerak. Birinchi navbatda dori-darmon, oziq-ovqat, kommunal to'lov va zarur qarzlarni yopish maqsadga muvofiq. Keraksiz xaridlar, shoshilinch qarz berish, noma'lum odamlarga pul o'tkazishdan ehtiyot bo'lish kerak. Pensionerning har bir so'mi aniq hisob bilan sarflansa, indeksatsiyaning foydasi ko'proq seziladi. Misol uchun, bir pensioner 20 million 400 ming so'm pensiya oladi. O'shishdan keyin 20 million 500 ming so'm bo'ldi deylik. Qo'shimcha 1 ming so'mni u bir oyda butunlay mayda xarajatlarga sarflab yuborsa, farq sezilmaydi. Lekin shu pulning 7 mingini doriga, 10 mingini kommunalga, 30 mingini oziq-ovqat zaxirasiga ajratsa, u oyning oxirida kamroq qiynaladi. Bu juda oddiy, lekin amalda foydali yondashuv. Yana bir misol. Oilada ikki pensioner bor. Birining pensiyasi 1 million 100 ming, ikkinchisiniki 1 million 600 ming. Indeksatsiyadan keyin birinchisiniki 1 million 210 ming, ikkinchisiniki 1 million 760 ming bo'lsa, oilaviy daromad 270 ming so'mga oshadi. Bu pulni ular bir oyda shunchaki tarqatib yubormasdan, oldindan ro'yxat qilib ishlatsa, masalan bir qismiga dorilarni oldindan olib qo'ysa, bir qismiga qishki kommunal xarajatlar uchun jamg'arsa, foyda ancha aniq bo'ladi. Agar siz pensiyangiz bo'yicha savolga javob olmoqchi bo'lsangiz, yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilishingiz mumkin. Davlat xizmatlari markazi orqali ham ayrim xizmatlarni olish mumkin. Elektron hukumat xizmatlari orqali tekshirish imkoniyati bo'lsa, undan foydalaning. Banka esa pul tushumi, karta, hisob raqam va yechib olish bilan bog'liq savollar bo'yicha murojaat qilinadi. Ya'ni pensiya hisob kitob, pensiya jamg'armasi masalasi, pulning kartaga tushishi va texnik bank operatsiyasi bank masalasi. Ariza yozganda hissiyot bilan emas, aniq fakt bilan yozing. Men falon sanadan beri falon turdagi pensiya olaman. 1 avgustdan pensiya miqdorlari indeksatsiya qilinishi munosabati bilan mening pensiyam qayta hisoblanganmi? Yangi miqdor qancha? Hisob kitob nusxasi yoki tushuntirish berishingizni so'rayman deb yozing. Agar qo'shimcha staj bo'yicha murojaat qilsangiz, falon yillarda falon korxonada ishlaganman. Ushbu davr pensiya hisobiga kiritilmagan deb hisoblayman. Arxiv ma'lumotlari asosida qayta ko'rib chiqishingizni so'rayman deb yozish kerak. Agar javob sizni qoniqtirmasa, yuqori turuvchi tashkilotga yoki tegishli nazorat organlariga murojaat qilish mumkin. Lekin avval birinchi bosqichda rasmiy javob oling. Og'zaki aytilgan gapni keyin isbotlash qiyin. Yozma javob esa keyingi murojaat uchun asos bo'ladi. Demak, 1 avgustdan pensiya oshirilishi va ikkinchi indeksatsiya haqidagi masalada eng muhim narsa shuki, har bir pensioner o'z pensiya miqdorini, hujjatlarini, bank kartasini va hisob kitob asosini tekshirishi kerak. Oshish ko'pincha avtomatik qo'llanadi, lekin hujjatdagi xato, karta muammosi, stajning noto'g'ri kiritilishi, tibbiy yoki o'qish ma'lumotnomasining yangilanmagani pulning kechikishi yoki kamayishiga sabab bo'lishi mumkin. Men sizga maslahat beraman. Bugunoq ota-onangizning
buyingiz yoki bobongizning pensiya hujjatlarini tekshirib qo'ying. Kartaga pul tushgan sanani, miqdorini, oldingi oy bilan farqini yozib boring. Agar o'shish ko'rinmasa, rasmiy murojaat qiling. Agar qo'shimcha staj bo'lsa, arxivdan hujjat izlang. Agar kimdir SMS kod so'rasa yoki pul evaziga pensiyani oshirib beraman desa, ishonmang. Sizningcha pensiya oshishi hozirgi narxlar sharoitida yetarlimi yoki yana qo'shimcha choralar kerakmi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ham yuboring. Chunki bu ma'lumot ko'plab oilalarning oylik daromadiga bevosita ta'sir qiladi.